Qaynonangiz bilan nima tayyorladingiz, xamirlarni qorib deb ko'pchilik so'radi. Qon ko'paytiruvchi koreyscha ovqat qildik, o'rtoqlar. Xamir ham guruch xamiridan, oddiy bug'doy 진짜 조금 말하지. bug'doy xamiridan emas. Shakar solib yeyiladi. Shakar solganimga bir nima deyapti: ko'p shakar solma, sog'likka zararli deb. Atayin ikki marta solaman shakarni ham. Ajab qildim, o'rtoqlar. 맛있는데? Yana gapirsa, yanam solaman. Ha. Qaynonam uyida, biz menga bir og'iz gapira olmaydi. Bismillohi rohmanir rohim. Bu judayam yumshoq, guruch unidan tayyorlangan. 새알밥이구만. O'zim tayyorlandim, o'zim tayyorladim Ra'noxon bilan. 밥은 없고 새알만 있어. 우리 어릴 때는 쌀 안 넣어. 전라도는 새알만 넣어. 그 이제 쌀 싫어하는 사람은 전라도 사람. Qonni ko'paytiradi. Rangi ham mana qoramtir, o'rtoqlar, shokolad rangda, judayam mazali. U yumshoqni qarang. 잠깐만, 입 좀 닦아야. Issiq. Issiq. 야. 근데 그 딸들 라면 먹어.